Ofitsiant, Malikaga buyrak keltir. Ma'zur tutasiz. Kechirasiz. Ismi shariflari nima edi? Marfa Vasilyevnami? Juda soz. Naqadar go'zal Marfa Vasilyevna. Shu qadar go'zalki Marfa Vasilyevna shirinidan. Voy, Bittagina yo'q, yo'q, iching. qo'ying, yo'q. Yo'q demang endi. Sog' bo'lsinlar. Mana sizlar bo'lsa shoh, shoh deysizlar. Hammangiz Mariya Vasilyevna shohlarga maza deb o'ylaysiz. Bo'lmagan gap. G'iybatchilarning g'iybati bu. Barcha mehnatkashlar haftasiga 2 kun dam olishadi. Biz shohlar surinkasiga ishlaymiz. Ish kunimiz qat'iy belgilangan emas. Tamaddi qiling, Margarita Vasilyevna. Oling, tortinmang. Puli to'langan. Shohlarning ishi zararli bo'lgani uchun ham bizga tekinga ustirib turishlari kerak. Hujayralari qayta tiklanmaydi deyilgan. Nimasini aytasan, ulug' shoh? Kecha kunduz asalaridek tinim bilmaysan. Margo, ahvolimga tushunadigan faqat sizsiz. Yana bir ryumkadan esa.